Lasettimida? Assalomu alaykum. Videoga olma, rozi bo'lasiz, charchamaysiz. Salomatmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Tuzukmisiz? Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Charchamaysiz, tuzukmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Aylantiryapti dedingiz-ku? Aylantiryapti boya. Ha, qizil qizil. Ha, tekshiramiz. Qani shuni zajgani yoqib qora. Bo'ldi. Agar Zajgani yoqib qora, yo'q. Tok kelyapti, aka. Mashina Hozir hammi? xorichga keyin yuradigan bo'lsak bir kun o'chadi, to'g'rimi? Biz nasos nima qilamiz? Alishtirib olamizmi? Alishtirib olamiz aka. Ana aka, pampers. Chirib ketdi. Chirib ketdi. Bor, bor, bor. Endi aka davr To'laganim jahonga chiqadi. Yo'q, aka. Rahmat katta. Qo'lim yomonroq. Charchang. Aka, salomat bo'linglar. U xizmatlar bo'lsa aloqadaman. Joningiz sog' bo'lsin. Nomer sizniki. Ha, meniki aka. Bemalol aloqaga chiqib qolasizlar aka. Charchamanglar. Bo'ldi aka, salomat bo'linglar, charchamanglar. Xo'p bo'ladi, salomat bo'ling. Akalar ishini chiroyli qilib bitirib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilasizlar. Imkon darajasida tezroq kelib, ishlarni bitirib berishga harakat qilamiz.